ayola, nega bu ayolga nisbatan menda ozgina bo'lsa ham mehr yo'q. Tarbiyali ayolga o'xshaydi. Men seni xo'jayiningni ayoli bo'laman. Meni umr yo'ldoshim juda ham ko'ngilchangizsan. U sendan voz kecha olmayapti. Sendan bir iltimos. Agar meni baxtli bo'lishimni istasang, o'tinib so'rayman. O'lib qolgan. Shunaqami? Unda o'zingni ko'r. Eshakdan tarqagan eshak. Alo. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Ha, men yaxshi yuribsizlarmi? Dadajonim yaxshimilar? Kiyovizmi? O'sha kiyovingiz oldida meni eshakchalik qadrim yo'q ekan oyijon. Zerikib qolsalar ham eshaklarning oldiga borib gaplashib o'tiradilar. Ko'chaga ham aylangani eshak bilan chiqadilar. Kiyimlardan ham eshak hidi keladi. Kino bo'lib tushganimdan beri shu ahvol oyijon. Nima qildingiz? Xabarimiz bor. Ko'p siqilmagin. Dadangga aytib, eshakni yo'qottiraman. Bo'ldi o'lim. Tamom ko'p qilmagin, tamom. Xudo! Xudo, xudo. Ya, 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 ya. Ya, assalomu alaykum. Sizni ko'rgan boy bo'lsin, xudo. Ya, ya, ya. Qan, omonsiz. Salomatsiz. Ya, o'zi ham. Ayo, xudo. Assalomu alaykum. Nasibasi ulug' insonsizda. Buni qarang. Maishatiga qoldi, maishatga. Voy, voy, voy. Endi qudam maishat qo'shmas. Uyda bir hafta hashar qilmoqchi edik. Shunga eshak bo'sh bo'lsa, eshagini ham berib turinglar. Ya, jonim bilan, jonim bilan. Mana marhamat, bir hafta olib ketib ishlating. Yo, men kiyovdim emas, eshagini so'rayapman. A, buni ham eshakdan farqi yo'q. Bor, ochiq o'rtog'ingni. Endi quda Men 20 yil asrab, avaylab, puypalab o'stirgan qizimni sizning xonadoningizga topshirgan. Rahmat, rahmat. Go'sht sizga, yog'i ham sizga. Suyagini nima qilamiz? Suyaginimi? It bitga bera olarsiz. Qani, olib chiq. Mana. Quda, uyga o'tinglar. Qolganingiz yaxshi bo'lardi. Mayli, keyin safar. Dada, eshak 30 yil yashaydi deyishadi. 32 ga kirdi. O'g'il mehnatda o'lib qolmasmikan? Chiq. Endi quda, bu eshakni go'shti harom bo'lgan bilan mehnati halol. Bemalol o'sha kelar. Qo'rqing. Yada dadam toqqa adashtirib kelgan olib ketgan edilar-ku. Shoshmasin. Aloyjon, dadam qayerdalar? Dadang 3 kun avval eshakni katta kamaz mashinaga yuklab adashtirgan olib ketdilar. Kamazchi kecha qaytib keldi. Eshak endi qaytib kelmaydi, qizim. Voy, oyjon, mana shu ulg'ur eshak yonimda turibdi. Xo'p, oyi, telefonni qo'ymay turing, hozir dadamga ulayman. Dada? Alo, qizim, yaxshimisan? Xavotirlanma. O'sha eshakni Qirg'iziston tomonga 400 km uzoqlikka haydab yubordi. Lekin qizim, o'zim adashib qoldim-da. Dadasi eshak o'lgur qaytib ketdi-ku. Qirg'iziston yaqin-ku. Hindistonga olib bormaysizmi? Eshak topib kelgan uyni siz topib kela olmay qoldingizmi, a? Qayerdaligingizni yaxshi bilaman. Siz nanaydasiz. Yana o'shani oldiga borgansiz.
Qaytib kelsangiz, inangizni uchqurgan. Jonivor, axir o'libdi-da. 32 yil bizning xizmatimizni qildi. Rozi bo'lgin qizgan xizmatlaringga, Eshakjon. Eshakjon, sizga katta rahmat. Meni vaqtida uylantirdingiz. Yoqsa shu eshakning yoniga meni ko'ming deb dod faryod qilgan bo'lamidim. Mehnatingga rozi bo'l, eshak. To'g'ri, menga qara. Shuncha xizmatimizni qildi. Hurmat izzatini qilib bir uzoqroq joyga borib bir ko'maylik-a. Qani, kutib. Joy yumshoq chiqdi. O'zi ham yaxshi eshak edi-da. Ham chiroyli edi. Mana go'ri ham chiroyli bo'ldi. ¶¶